va 23-chi raqamda Abdurauf Bo'riyev. Jang bilan boshlandi o'yin. Keskin to'qnashuvlar bilan Eron javob hujumini tashkil etyapti. Xatoga yo'l qo'yishdi hozir himoyachilar. Bosh murabbiy Timur Kapayev qoldirildi. Bu ham albatta yorqin futbolchilardan biri ushbu jamoada. Yirik natijalar muxlislarning e'tiborini qozonishga sabab bo'ldi. Afg'oniston bilan 8-1, Gonkong bilan 10-0. Bu yoqqa Eron bilan nima bo'lishini kuzatamiz. Eron bilan yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, darrov kurash boshlanib ketdi. To'g'ridan to'g'ri ma'noda kurash. Bunda ko'rdik. Ikkalasi ham zo'r ijro etadi, faqat hozir ikkalasi ham uzatmani o'ylayotgan bo'lsa ajab emas nazarimda. Qani ko'raylik-chi. Ruxsat berildi. Uzatma, yaxshi. Boshga yaxshi bordi, lekin Alibek Davronov aniq zarba yo'llay olmadi. Himoya chunki to'sqinlik qilib havoda yon chizgidan to'p o'yinga kiritib berildi. Yana kurash, yana shu yerning o'zida pressing, faol pressing qo'llashyapti olimpiyachilarimiz. Ikkala jamoada 6 ochko. O'zbekistonning natijalarini aytib o'tdim. Eron ham 2 ta o'yinda 2 ta g'alaba qayd etdi. Gonkong bilan 3-0. Afg'oniston bilan 4-0. Yaxshi uzatma Norchayev zarba yo'lladi. Bo'sh hudud topdi. Biroq ofsayd bor ekan. Keyin zarba berib bo'lingandan keyin referi bayroqni guruhda 3-tadan jamoa. Shuning uchun o'sha oxirgi 4-chi o'rinlarning natijasi inobatga olinmaydi. Xullas 11 ta guruhda birinchi o'rinlar to'g'ridan to'g'ri yo'llanmaga ega bo'ladi. Yaxshi hujum bizda. Zarba esa yaxshi deya olmayman. Ulug'bek Hoshimovning birinchi urinishi yaxshilab oladi hali. Mo'ljalni to'g'irlab oladi.
Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlar oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Savdo internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling.